Beshikdagi bolaga nima aytiladi? Nechi pulli savol ekan a bu? O'zi ham kulib yubordi. A. Qasida. Qasida? B. Serenada. Yo'q, manimcha opera. Serenada. Yo Ramazon qo'shig'i. D. Alla. Oy, Beshikdagi bolaga komment qara. Beshikda kim yotadi? A. Dinozavr. B. Akula. Akula beshikda. V. Kaltakesak. G. Go'dak. Manimcha mana bu savol yaqinroq. nima aytiladi?